Yangi 2023-yil kirib kelishga ham 1,5 oydan kamroq vaqt qoldi. Sir emaski, yangi yil bayrami kunlari xavfsizlik va salomatlikni asrash nuqtai nazaridan turli pirotexnika vositalaridan foydalanish taqiqlanadi. Ammo mumay daromadni ko'zlagan olg'irlar hozirdanoq pirotexnika vositalari savdosini boshlab yuborishgan. Jumladan, Sergeli tumanidagi xonadonlardan birida 8 turdagi pirotexnika vositalari saqlab kelinayotgani va xonadon egasi ularni yangi yil bayrami kunlari sotishni rejalashtirgani ma'lum bo'ldi. Joriy yilning 15-noyabr kuni Sergeli tumanidagi xonadonlardan birida katta miqdordagi pirotexnika mahsulotlari saqlanayotganligi haqida xabar kelib tushgan. Jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan olib borilgan chora-tadbirlar davomida Adhamjon ismli fuqaroning uyida haqiqatdan ham noqonuniy ravishda pirotexnika vositalarini saqlayotganligi ma'lum bo'ldi. Uning xonadoni xolislar va hududiy profilaktika inspektorlari bilan birgalikda ko'zdan kechirilganda, ushbu xonadonda Xitoyda ishlab chiqarilgan tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Ushbu xonadonda tekshirilganda, xonadon kirish yo'lagida pirotexnik vositalari ular 8 turga ajralishi va saqlanib kelishi ma'lum bo'ldi. Ushbu pirotexnik vositalar xolislar ishtirokida olindi va Sergeli tumani ashyoviy dalillar saqlanish xonasiga qo'yildi. Fuqaro o'ziga tegishli qurilishi bitmagan uyda saqlayotgan pirotexnika mahsulotlarini noma'lum shaxslardan sotib olganligini aytdi. Profilaktika inspektorlari hammasi tushuntirishlar olib borishdi menga. Buni olganimdan maqsad shu. Xafarmiya qilgan paytimda shunga talab bo'lardi, klientlar so'rashardi. Yangi paytida ham sotish uchun maqsad shunday edi. Bunday holatlar bo'yicha menga boshqa videolarni ham ko'rsatishdi, ayanchli videolar. Bunishdan pushaymonman. Boshqalarga ham tavsiya qilmayman bu ishni. O'zim ham pushaymon bo'ldim qattiq. Bu ishni boshqa takrorlamayman, so'z beraman. Pirotexnika vositalari soni 191 donani tashkil etib, hozirda noqonuniy pirotexnika vositasining qayerdan olingani va qaysi yo'llar bilan O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kelingani bo'yicha qo'shimcha surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda.